Assalomu alaykum, hurmatli Uyg'ur qarindoshlar, qanday ahvolinglar, yaxshimi? Xabar qanalımizga xush keldinglar. Bugun 7-oyning 9-kuni. Hammamizning xabari bor. Amerika hukumatı Uyg'ur kishilik huquq siyosat qonuni chiqargandan keyin Amerika hukumatı bugun shu Uyg'ur qonunining ijrosining tunji qadamini bugun boshlabdi. Amerika hukumatı rasmiy holda vatanimizdagi Uyg'urlarning qinini ichayotgan Chunchangoni jazolash buyrug'ini chiqaribdi. İblis Chunchangoni jazolab qolmasdan, uning bilan birga jami 4 cho'ng amaldorni qo'shib jazolash buyrug'ini chiqaribdi. Xitoyning bu 4 cho'ng amaldorlari bundan keyin chet davlatlarga chiqolmaydi ekan. Amerika davlatiga hargizmi kelanmaydi ekan. Bularga Amerikaga kelish va chet elga berish, viza berish ishlari ruxsat qilinmaydi ekan. Va bu Xitoyning 4 cho'ng amaldorlarining urug' tuqqan bola chaqalari, xotin opalari hargizmi Amerikaga kelanmaydi ekan va bularga viza berilmaydi ekan. Chet davlatlarga chiqolmaydi ekan, chet davlatlarmi bularga hargiz viza bermaydi ekan. Bu 4 Xitoy amaldorlarining chet eldagi mol dunyolari to'ngditilib, Amerikaga yo'tkab kelingan oltin, kumush, pul, pichak, bankaga qo'ygan xazinalari, mol mulklari, qora joylari butunlay to'ngditildi ekan. Bu Xitoy amaldorlariga qattiq jazo qo'llanish buyrug'i chiqarilibdi. Mana bu tadbir bo'lsa, Amerika hukumatining tunji amaliy tadbirlarining birisi ekan. Uning oldida Xitoyningki davlat mudofaa ishlariga munosabatlik amaldorlarini jazolagan bo'lsa-mu, lekin Uyg'ur inson huquqini dafsanda qilgan va Uyg'urlar ustidan tajovuzchilik qilgan Xitoy amaldorlarini jazolashdagi tunji qadam ekan. Uyg'urlarga munosabatlik Xitoy iblis amaldorlarini jazolashdan keyin endi Hong Kong inson haqlarini dafsanda qilayotgan Xitoy amaldorlarini jazolash navbati keladi ekan. Bu 4 Xitoy qotil amaldorlarining birinchisi bo'lsa Cheng Chuango. Bu qonxo'r qotil atalmış Şinjanning birinchi huquqdor amaldori bo'lib, bu qotilning qo'li orqali vatanimiz Sharq Turkiston, Uyg'uristonda nurg'unlagan lagerlar yasilib, 4 millionga yaqin Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq qarindoshlarimizni lagerlarga so'lagan. Lager turmlarga so'lagan xalqimizning ustidan xohlagancha o'ldirish, xohlagancha dafsanda qilish, xohlagancha vahshiy usullar bilan qiynash, xohlagancha och-sing'illarimizga bosqinchilik qilish, qotil Chunchanggoning qo'li orqali Uyg'urlarni irqiy ayrimchilik qilish, Uyg'urlar ustidan irqiy qirg'inchilik qilib kelayotgan qonxo'r qotil bo'ladi. Bu jallod Chunchanggodan boshqa atalmış Şinjanning 3 amaldori bo'lgan, ya'ni siyosiy qonun sistemasiga mas'ul bo'lgan, qo'li qonga bo'yalgan 3 Xitoy amaldori. Bu 3 siyosiy qonun amaldori bo'lsa, bevosita Uyg'urlarni tutgan, o'ltirgan, qiyin qistoqqa olgan, irqiy qirg'inchilik qilgan, xohlagancha Uyg'urlar to'pisidan sotlash ibbagan, bulangchilik qilgan insoniyatning qotili bo'ladi. Ya'ni qotil Chunchanggodan qolsa, ikkinchi nomerliq Xitoy amaldori Zhu Hailong. Bu qotil bevosita siyosiy qonun ishlariga mas'ul bo'lib, ham bevosita atalmış tarbiyalash lagerlariga mas'ul bo'lgan. 3-nomerliq jallod bo'lsa, atalmış Şinjanning soqchi nazoratining noziri bo'lgan qonxo'r Wang Mingshan. 4-nomerliq jallod qotil bo'lsa, atalmış Şinjanning soqchi nazoratining partkom sekretari qonxo'r Ho Liuju. Mana shu 4 Xitoy amaldorlari Uyg'urlarning inson huquqini dafsanda qilgan, Uyg'urlar ustidan eksploatatsiya qilgan, Uyg'urlarni yo'qotish uchun irqiy qirg'inchilik ilib borgan xalqarodagi 1-nomerliq qonxo'r qotillar bo'ladi. Bu 4 qonxo'r qotil Uyg'urlarni o'ltirgan, Uyg'urlarni qirib yo'qotmoqchi bo'lgan insoniyat jinoyatchisi bo'ladi ekan. Bu 4 cho'ng insoniyat jinoyatchisiga Amerika hukumatı bundan keyin qo'ldan keladigan butun jazo tadbirlarini yurgizdi ekan. Bu 4 jinoyatchining Amerikadagi butun mol dunyosini to'ng'itibdi. Bu 4 jinoyatchiga munosabatlik ham chetiladigan, urug' tuqqan bola chaqa xotinlarga munosabatlik butun mol dunyosini yana to'ng'itib ekan. Bu 4 jinoyatchiga chetishlik har qanday odamlarga jazo yurgizdi ekan. Qonxo'r Chunchanggo bo'lsa, ayni vaqtda Li Keqiangning ishti bo'lib, Li Keqiang Henan o'lkasida bosh sekretar bo'lib ishlagan vaqtida Chunchanggo Li Keqiangning yordamchisi bo'lib ishlagan ekan.
Li Keqiang Henan өлкесінің өлкə başlığı болған vaqtida Chen Quango Henan өлkəsinin Ma'un өлkə başlığı болған ekan. Keyin Li Keqiang Beijing kelib zonglilik xizmatini qilganda Li Keqiang Chen Quangoni o'stirib Hebei өлkəsinin өлkə başlığı qilgan ekan. Keyin Tibetga avatilib Tibetning birinchi qo'l amaldori bo'lib ishlagan ekan. Tibetning amaldori bo'lgandan keyin Xitoy Markaziy komitetining a'zosi bo'lib tayinlanib, huquqi o'sgan ekan. Jallod Chen Quango Tibetda ishlayotgan vaqtida Xitoy Kompartiyasiga yaxshi ko'rinaman deb bir chetdan Tibetning iqtisodini yaxshilagan bo'lsa, yana bir chetdan millionlagan Tibetning kallasini olgan ekan. Keyin Jallod Xi Jinping Xitoy hukumatiga boshliq bo'lib tayinlangandan keyin atalmış Xinjiangdagi Zhang Chunchen Uyg'urlarga yumshoq qo'llik qildi deb maxsus Chen Quangoni vatanimizga akab tiklagan ekan. Chen Quango vatanimiz Sharq Turkiston Uyg'uristonga kelgandan keyin keng ko'lamda lagerlarni yasash, keng ko'lamda Uyg'urlarni tutqun qilish, keng ko'lamda Uyg'urlarni o'ldirish, irqiy qirg'inchilik qilish harakatlari bilan shug'ullangan ekan. Qotil Chen Quango vatanimizdagi Uyg'urlarni, qozoqlarni tubdan o'zgartiraman deb hattoki Uyg'urlarning tamoq yeyish usulini, odatlarini, diniy e'tiqodini, hatto kiyim kiyish urf-odatlarini butunlay Xitoycha qilib o'zgartirishni boshlagan ekan. Uyg'urlarning oila bola chaqalarini xonavayron qilib, lagerga solab, butunlay Xitoycha so'zlatib, Xitoycha o'rgatib, o'z ona tilida so'zlamaydigan, agar o'z ona tilida so'zlasa, jinoyatchi bo'lib hisoblanadigan holatga yetgan ekan. Maqsadi o'zining Uyg'ur ekanligini cho'qim unutiltirish ekan. Yani vatanimiz Sharq Turkiston Uyg'uristonda Uyg'ur degan millatni yo'q qilib etishgan. Hattoki Uyg'ur yosh bolalari to'y qilish to'g'ri kelib qolsa, cho'qim Xitoylar bilan to'y qilish, Xitoylarga qiz berish, Xitoydan xotin elish siyosatini qo'llangan ekan. Ya'ni mundaq aytganda Uyg'urlar ustidan xohlagancha zo'ravonlikni davomlashtirgan ekan. Vatanimiz Sharq Turkiston Uyg'uristonda Chen Quangoning barpo qilgan lagerlari 2. Dünya urushidagi Gitlerning Polshada qurgan Yahudilarni qirg'in qilish Auschwitz'ning lagerlari bilan o'pma o'xshashgan. Ayni vaqtida faşist Hitler Polshada Auschwitz degan lagerni qurib 6 million Yahudilarni qiynab o'ltirib etgan ekan. Vatanimizdagi hozirgi Uyg'urlar, qozoqlar bo'lsa, 2. Dünya urushidagi Hitler qirg'in qilgan Yahudilarning o'zi bo'pti. Hozirgi Jallod Xi Jinping bo'lsa, 2. Dünya urushidagi Hitlerning o'zi ekan. 2. Dünya urushida bo'lsa, Hitler Yahudilarni irqiy qirg'inchilik qilish harakatini ilib borgan ekan. Hamda Jallod Xi Jinping Chen Quango bo'lsa, Uyg'ur millati ustidan irqiy qirg'inchilik ilib borgan ekan. Shunlashqa G'arb dunyosi bu masalaga nisbatan jiddiy va muhim deb qarab, bu inson huquqini dafsanda qilayotgan g'aljir ishlarga qattiq jazo qo'llanishi kerak ekan. Alloh Amerika hukumatiga, G'arb dunyosiga yordam bersin. Allah Uyg'urlarni mushu Xitoyning zulmidan qutqazsin. Bugungi eng yangi xabarimiz tugidi. Hammanglarning qimmatli vaqtinglarga ko'pdan ko'p rahmat.